Qishloqqa bu yana nimasi bo'ldi? Qishloqqa, bu qishloqda bir kun tinch kun bormi o'zi? Nima? Bu yana nimasi bo'ldi? Menga unaqa qarama, jimgina baliq ovlab o'tiruvdim. Bular jonga tegdi, bizning qishlog'imizni ustiga uchib kelaverib. Aytma, baliqlarni ham qo'rqitib yuborishdi. E, bu quduq-ku, unda baliqlar nima qilsin? Ko'rding, xotirangdan ham qochib ketishibdi. Dahshat, bular qishlog'imizga uchib kelaverarkanda, ham mayli, men bunaqa bo'lishini kutgandim. Men taxmin qilgandim yana shunaqa bo'lishini. Shuning uchun ham maxsus narsa tayyorlab qo'yganman. Hozir olib chiqaman. Qani, mana bu yerda bo'lishi kerak. O, mana maxsus ender marvari. Mana buni olamiz. Yana menimcha ovqat ham ortiqchalik qilmasdi. Shar uchib keldi, ko'p uchib keldi, bu safar nima uchib kelibdi? Ye, bular umuman o'zidan ketibdi. Nima, qishlog'imiz tepadan shunchalik aeroportga o'xshab ko'rinadimi? E, sen o'ylab qo'yganman deganding-ku, nima o'ylab qo'yganding? Zumrad shar va temir kub bilan hammasi tugamasligini bilardim. Shuning uchun ham hammasini sezgan holda mana bunday ender marvarid sotib olganman. Buni hozir ishlatamiz. Birinchi navbatda buning eshigini topishimiz kerak. Odatda har doim eshik bo'lardi bu yerda. Qani, o, bu piramida ekan-ku. Yaxshi, eshik qani? Mana xuddi aytganimdek eshik ham bor. Endi bo'lsa u yerga chiqish qoldi. Xuddi shuning uchun ham bizga mana bunday ender marvaridlar kerak. Chunki bu ender marvaridni bir necha marta otsa bo'ladi. Bundan ham qizig'i ender marvarid bilan birga uchamiz. Qochoq, mensiz hech narsa qilolmaysan. Baqirmasaychi, akapak, bu ender marvaridni ko'p otsa bo'ladi de. Qani, tekshirib ko'raylikchi, bitta otamiz, qani 1 2 3. Rostdan qiziq narsa ekan. Bo'ldi, uxladik. Umuman olganda bu ender marvarid qimmatbaho. Mayli, muhimi yo'qotmasang bo'ldi. Mana bu nonni ushlasang. Ye, to'xta, o'zi men nimaga sen bilan borishim kerak? U yerda aniq qiynalamiz. Meni kirib kelmayapti. Yana bir o'ta muhim narsa, men Minecraftda o'z serverimni ochganman. Hozircha u yerda ikkita rejim bo'lishiga qaramasdan, o'shalar ham juda qiziqarli. Agar kirib baho bersangiz, juda xursand bo'lardim. Articraft O'zbekistondagi eng yaxshi server bo'lmoqchi. Kirging kelmasa nega ender marvaridni tashlab yubording? Ha, qimmatbaho dedim-ku. Yana kimdir ko'tarilgisi kelsa nima qiladi axir? U, bu yer qiziqqa o'xshayapti. Bekor kirding-da. Voy la'nati, bu tuzoq ekan. La'nati, ichi to'la tuzoq bo'lishini taxmin qilishim kerak edi. Har holda oldingi safarlar ham xuddi shunday edi. Ko'rdingmi, Ender marvaridni men bilib tashlayman. Pachoqligingni bilardim-da, o'lib ketishingni his qilgandim. Xo'sh, mayli, biz nima qilib bo'lsa ham bu piramidaning uchiga chiqishimiz kerak. O'sha yerda bizning barcha savollarimizga javob bo'ladi, har doimgidek. Yuppi! Seni nima qildir o'zgamisan, endi nimaga tashlab yubording? Axir biz hammasiga tayyormiz-ku. Bu lava menimcha hozir yo'q bo'ladi va biz o'sha yerga borishimiz kerak. To'g'rimi? Qani bo'ldi, yugurdik, yugurdik. Eshik vaqtida yopildi. Ye, to'xta, meni kutib tur. Yaramaslar, axir men chiqishga ulgurdim-ku. Lekin nimaga baribir yonyapman? Kimdir javob bersin. Men javob beraman. Sen noloyiqsan. Yur, birdaniga unisiga boramiz. Menimcha ulgurmaysan, hattoki bunisiga ham ulgurmadim. Tushunarli, bu yotoqni o'zim bilan olishimga to'g'ri keladi shekilli. Marvaridda tashlab yuborgani yana asqotda. Yaxshi, endi yotoqni qo'ygandan keyin hech qanday muammo bo'lmasligi kerak. Men marvaridni ushla. Bizni maqsadimiz piramidani uchiga chiqish, to'g'rimi? Ha, shunday. Unda ustidan yugurib chiqaylikdan keyin bloklarni sindiraylik. Aytishga oson, lekin bu bloklar himoyalangan. Shuning uchun ham ichidan chiqishga majburmiz. He, Pachog'istondagi Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Xullas, lava yo'q bo'lgani zahoti yuguramiz. Yaramas eshik, yugurdik. Yugurdik, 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 yugurdik. Nimaga sakrayapsan? Bu lavaga tushib ketmaslik uchun kerak. Aytgancha, fantastika qilmada bu yerda eng yaqiniga yugur. Unisiga ulgurmaysan. E, ulguraman. Faqat mayli, sen aytgandek bo'la qolsin. Baqaloq surilsang-chi, meni itarib yubording. Ichki xotirjamlik, tayyorlanamiz. 1 2 3 yugurdik, yugurdik. E, o'ziga ulguramiz. Pachoq, yo'lni qisqartir. O'xshamaydi dedim-ku, hammasi hisob-kitob qilingan, ulgurib bo'lmasdi. E, dabdala qildik. E, men bemalol ulgurardim. Seni ko'zing kirdi. Shunday ekan, ehtiyot bo'lib yuraverdi. Huh, oxirgi soniyalarda, lekin baribir yondim. Mayli, non bor, o'lib qolmasam kerak. Deyarli marraga yetdim, menimcha sal kechroq boshladim. O, ulgurarmikinman? Qani, yo'q, la'nati. He, he, shuncha aql o'rgatding, baribir orqada qolyapsan, pachoqali. Umuman olganda biz ikkalamiz musobaqa qilmayotgan edik. Bizning maqsadimiz bu piramidaning eng uchiga chiqish. Bu hammasini ustida kim turganini bilish. Sen esa gapirayotgan gaplaringni qara. Huh, ulgurdim. Balki shundaydir, lekin bunday emas. Musobaqa bor joyda o'sish bo'ladi. Yonib ketmaganingda gaplaring yanada ta'sirli chiqardi. Yig'laveray deding-ku, ta'sirli chiqmadimish. Yana bir qadam va marra meniki, ulguraman, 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 ulguraman va men ulgurdim. Ajoyib. Endi esa sening ham yetib kelishingni kutish kerak. Hu, filkam uchib, begemot kabi chaqaman, hammasi o'xshaydi. Ko'ryapsanmi? Hech narsa emas bu. Hammasiga sen aytbo'lading boya yonganimda. Easy, easy, hech narsa emas bu la'nat. Axir men chiqqandim-ku, g'irromchilar, sasiqlar. 1 hour later. Yana bir qadam, umid qilamanki, hech bo'lmasa shu yerda xato qilmaysan. He he, voy, butaman men, yo'yaman. Ezma lamasangchi, o'sha chiqib. qavatga ko'tarildik. Qani, bu yerda nima bor ekan? Sanashni bilmaysanmi? Biz endi ikkinchi qavatdamiz va bu yerda faqatgina bittagina tugma bor. Bu yerga esa xotira mashqi. Qiziq, bu yerda nima bo'larkin, a? Ey, g'alatimisan, aql mashqi deb yozib qo'ygan-ku. Bu devor orqasida aniq sport zal bor. Duxoting menga tushunmagan bo'lsa, bu kesatiq edi. Ana xotira mashqi bo'ladi. Qani, bosdik. Negadir men qolib ketdim. Yana bosish kerak shekilli. O, yaxshi. Bu yerda esa, bu yerda yana tugmalar, yanada ko'proq tugmalar va boshqa hech narsa. Mayli, bosib ko'rishdan boshqa ilojimiz ham yo'q. Chipoyk. Xo'sh, endi bu nima degani? Bunda qanday ma'no bor? Tugmani bossak, o'ylayapmiz. Nima qilish kerak endi? Tushunarli-ku hammasi, boshqa tugmani bosamiz. Menimcha, bizning vazifamiz kerakli tugmani topish. Mana bu ikkita ketdi. Xo'sh, buni bossak, bo'lmadi, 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 bo'lmadi. Yoki biz nimanidir tushunmayapmiz. Yoki haddan tashqari omadsizmiz. Yoki omadsiz sen, meni omadimni yeb qo'yapsan. Xo'sh, biz qaysi tugmani bosmadik? Mana bunimi? O, o'tdik, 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 hammasi o'xshadi. Qani o'tganimiz? Shu devor oldida turibmiz-ku. Yo'q, biz o'tib oldik, lekin yana xuddi shunday xonaga tushdik. Menimcha, men tushunyapman nega xotira mashqi ekanligini buni. Ha, biz to'g'ri tugmalarni topishimiz va shu bilan birga ularni eslab qolishimiz ham kerak. E, bo'ldi, devorni burchagida turib siqilaverma, bu yerda o'tishimiz kerakmiz. Endi qaysi tugmani bossak bo'larkin? Buni bosdik. Menimcha, tugmalar qaytalanmaydi. Ha, menimcha ham tugmalar qaytalanmasa kerak. Bu ishimizni osonlashtiradi. Birinchi xonaniki esimizda. Kel, boshidan boshlaymiz. Aytmasang ham shunday qilmoqchi edim. Xo'sh, qaysi tugmaga yetib keldik? Mana bu o'rtadagisigami? Bilib turibsan-ku, nimaga so'raysan? Asabni buzasan. O'xshadi. Biz yana bitta tugma qaysi ekanligini bildik. Qiziq, eshiklar nechta ekan? Mana bu ikkitasi ketdi. Endi ularni tekshirmasak ham bo'ladi yoki tekshirsak ham oxirgi bo'lib. Endi bo'lsa birinchisidan boshlaymiz. O, la'nati! O, topildi. Birinchisida turgan ekan. He he, uchinchi eshikdan tez o'tdik, omadim yordam berdi. Agar bu safar ham bittada topsam, juda qiziq bo'lardi. Xo'sh, uchtasini bilamiz. Birinchisi pastni, keyin bo'lsa o'rtani bosish kerak edi, adashmasam, to'g'rimi? E, to'g'ri, bossangchi. Uchinchisi esa eng burchakdagisi edi. Bunisini ham bosamiz, tayyor. To'rtinchi devorga kelib qoldik. Mana bu tugmani gali. What the hell, men o'tdim. Menimcha, juda ham qattiq omadimiz kelyapti. Mana bu to'rtta tugma ketdi. Demak, mana bu beshtasi qoldi. Tugmalar qaytalanadimi, yo'qmi, anig'ini bilmaymiz. Nima? Sen buni hozir qanday qilding? Uka, meni ikkinchi ismim Omadbek bo'ladi. Ha, senga gap yo'q. Xo'sh, endi mana bu tugmalarni hammasi ketdi. To'rtta tugma qoldi. Bu safar esa qaysi biri? Menimcha, biz bu xonaning katta qismidan o'tdik. Atigi bir nechta devor qolgan bo'lishi kerak va biz buni uddalaymiz. Seni gaplaringsiz burchakka borib siqilib yig'lab o'tirardim-da. Mana yana qaytib keldik. Xo'sh, bu safar qaysi birini bossak ekan? Qaysi biri bizni bu xonadan ham olib chiqib ketadi? Buncha ko'p o'ylaysan, ey, bos, bo'ldi. Menimcha, tugmalar shunday qilib qaytalanadiganga o'xshaydi. Mana bu tugmani bosib ko'rdik, bunisini ham bosib ko'rdik. Endi qaysi birini bossak ekan? Masalan, mana bu. Burchakdagini hech bosmadik, shuni bosish kerak. To'g'ri, bosilmagan tugmalardan yana mana bu ham qoldi. Buni ham albatta bosib ko'ramiz. Tugmalar shunday qilib qaytalanadiganga o'xshaydi. Bunisi, bunisi, keyin bunisi edi adashmasam va yana bo'ldi. Mana shu yergacha kelgandik o'zi. Aytyapman, sen juda ham ko'p o'ylayapsan. Shunchaki tavakkal qilib bosib ko'rish kerak. Menimcha, endi 5-devorgacha ko'zimni yumib ham bora olaman. Bunisini, bu, keyin bu, mana bunisi, bunisini ham bosamiz va yetib keldik. Qaysi biri? Mana bumi, bumi? Hammasini bosib ko'rdik. Mana bu tugma qoldi menimcha. Shuni ham bosib ko'rishimiz kerak, uddaladik va nihoyat bu devordan ham o'tdik va menimcha bu oxirgisi. Unda nimani kutyapmiz? Xotira mashqi degan gapida jon bor. Rostdan ham xotirani mashqiga o'xshaydi. Xo'sh, mana shu oxirgi devor va biz qaysi birini bossak chiqib keta olamiz? Bunimi, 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 qaysi birini ekan? Voy, g'ijim, o'ylamadi, bos. To'g'ri, miyani o'chiramiz va omadga ishonamiz. O, bizning omadimiz keldi. Men senga nima dedim? La la la, tra la la deysan. Ha, mayli, ikkinchi qavatdan ham o'tdik. Menimcha, uchinchisi oxirgisi bo'ladi. Qurollarni ko'rib shunaqa o'ylab qoldingmi? Yo'q, gap bunda emas. Shunchaki to'rtinchi qavat bu piramidaga aniq sig'mas edi. Shuning uchun ham qurolni hozir olamiz, bitta oltin olmani ham. Kim bu yerda tentakka o'xshab qurol tayyorlab qo'ygan? Menimcha, bu qurollar soqchilarniki bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Xullas, tugmani bosamiz va wow, men buni taniyman. Bu odam bilan ehtiyot bo'lish kerak. Odam bilan nimasini odam ko'rding, buni men tushunmadim. To'g'ri aytasan, qor maxluqi. Kimni kimni, lekin qor maxluqini bu yerda ko'rishni hech ham o'ylamagandim. Nimaga? Rangi bosishyapti-ku. To'xta, qo'ldagi kristalni ko'ryapsanmi? Agar o'shani ola olsang, bizning jangimiz ancha osonroq bo'lardi. Uxlatmasdan sekingina qo'lidagi kristalni ol. E, tushundim men, sen o'ylanadi. Obbo, u kristalni yedi, biz endi aniq tamom bo'ldik. Voqea qilmasangchi, men shu yerdan yo'yaman, qani ot uni. Tentak, bitta muzdan ham qochamadingmi? Qotirib ketishdi-ku seni, qotiraman seni, qoch, bok bilan istaman seni. Katta rahmat. Yaramas, muzlatib qo'yaverar ekansanda, qishloq uni yo'q qil meni. pachoqladi. Maxluqni deyarli mag'lub qildik. Yana bir nechta zarba va tamom, faqat muzlab qolma. Ay, muzlashga ham ulgurmading, mayli. Masofadan yo'q qilaman men seni, yaramasdi. Voy la'natim, faqat muzlatish emas, qochishga ulguramanmi? Ha yoki yo'q. Hal qiluvchi zarba. Pachoqla yaramasdi. Huh, biz uni yo'q qila oldik. Maxluqning kristalini baribir qo'lga kiritdik. Kel, qishlog'i seni tekshirib ko'ramiz. Qani, u seni muzlatib qo'yish kerak. Ha, muzlatib qo'ydi. Og'riyapti bu bal olganda. Oxir oqibat bu piramida qanday qishlog'imiz ustida paydo bo'lganini bilolmadik. Agar bu borada sizda qandaydir teoriya bo'lsa, yozib qoldirishingiz mumkin. Ha. Ha, yana eng muhimi, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Yaqinda 1 million bo'lamiz axir.